Marg'ilon xonimlari Mubina Store'ni ochilishida. Sizga gap yo'q, har doimdek ishingiz ish. Bizga kelsa vaqtingiz yo'q, qolasiz kech. Sizga gap yo'q, har doimdek ishingiz ish. Jumla jahonni 5 kun yaratgan Robbim Allohni o'zidan so'raylik. Jumla jahonni qatorda shu joylarda ochgan bolalarimiz darajoti baland, ne'mati ulug', yuzi yorug' bo'lsin. Amin. Hidoyat qilgan ehsonlari ozmi ko'pmi dargohida mahqulmandir. Allohu akbar. Xush kelibsiz. Biz sizga eng yaxshisini ilinamiz. Barchangizni Mubina Store'da kutamiz.